Assalomu alaykum. Hurmatli bizni kuzatib boruvchi insonlarimiz. Ozgina ko'payishib olsak, nima fikr, nimalarimiz haqida gapirib beraman shu Shokrum Saifovga bo'layotgan asossiz narsalar haqida. Efir qilishda iloji bo'lmadi. Efir qilish iloji bo'lmagani uchun to'g'risini aytsam, ruxsat yo'q deb ichki ishlar tomonidan shu UVD tomonidan mumkin emas, bu yerda video qilma, kameraga o'ma. Tuda suda degan uchun nima qilganim yo'q to'g'risi. Shu haqida o'zgina qisqa nima berib o'taman. O'zgina boshimizga ko'ryapsiz, Shokir aka Musayevni ustiga boshiga tushgan shunaqa pasta var. Ajab emas, hammani ham boshiga. Ertaga men ham bu kamchilik topolmagandan keyin o'zlarini yoshirish maqsadida bu mana shu mansab parastlar deymizmi, o'z mansabini himoya qilayotgan, kreslosini himoya qilayotgan insonlarda har qanday jirkanç ishlar chiqishini va nima qilishlarini ko'zimiz bilan ko'rib yaqa ushlayapmizki, ular nahotki bir vijdoni bo'lmasa shunchalar ham bir pastkashlik ishlarni qilyapti deb o'zingiz ko'zingiz nima qilasizda, bu dunyodan ko'nglingiz qolib ketadi. Nahotki odamlar shunchalik bir vijdonsiz, orsiz, nomussiz bo'lib qolib ketganida. Endi Shokir aka haqida ma'lumot bersam, shu 21 fevral kuni 3 sotix yer 7 millionga tanish bilishlar orqali olib beradi degan gap hech qanday asossiz u gap, yolg'on. O'sha Iskandar ismli inson bilan mana bir salkam 1 yildan beri tonish. Mart oydan beri tonish ekan. O'sha mobaynida 5 marta o'sha murojaatchini murojaatini chiqargan. Uni 3 sotix yeri o'ziniki bor, faqat hokimiyat tomonidan ajratilgan. Tikuvchilik qilish va qandaydir sexmi pex ochilishi uchun faqat unga o'sha qo'shni mana shu ajratilgan yerdan tutash xonadonlar e'tirozi sababli nima u inson qurilish qila olmay yurgan o'sha Iskandar ismli bugungi kunda Shokir Musayevni qamatgan inson o'shanday bo'lgandan keyin ishonchiga kirib Shokir Musayevni video qilib bering, mana narsa qilib beringki, homiylik deb albatta homiylik uchun endi hamma o'zini qarnimasi uchun to'lov oladi. Homiylik uchun u bir marta 4 million tashlagan ekan, bir marta 1 million, bir marta 2 millionmi, bir marta 1 million kami jami bo'lib 8 million pul tashlagan ekan. 5 ta video uchun 8 million pul o'zi to'lab bergan ekan homiylik uchun. Keyin hal bo'lmayapti, narsa bo'lmayapti deb yana ishonchiga kirib, Shokir Musayevni necha marotaba mehmon qilgan, mehmon qilgandan keyin ishonchiga kirib yana chiqarib bering, natija bo'lmayapti, u bo'lmayapti, bu bo'lmayapti deb natija bo'lyapti, kelib ketyapti, siz yana harakat qiling, men bilan birga yuring, men uncha tushunmayapman, men hokimiyatga borolmayapman, bu yoqqa borolmayapman, qo'shnilarni, ichki ishlarga nima qilolmayapman degandan keyin mayli, hamma narsani nimasi bor, xizmat haqqimiz, mana xizmat to'lasangiz shu narsangiz nima bo'ladi degan. Montajchi, svetchi, nimaga kamerachiga pul to'layman, borib kelish, chiroqchiga shuni xarajati siz bilan birga keyin o'sha hokimiyatga boramiz, rasmiy munosabat bersa, bu yoqqa boramiz, u yoqqa boramiz deb xarajatlarini aytgan. Aytgandan keyin bular pulni nima orqali to'lang desa, bu ataylab cho'zib-cho'zib telefon qilib, men qo'ylarimni sotdim, men molimni sotdim, pulim tayyor, nima qilay? Keyin ha to'xtab turing, ha ko'ramiz, qonuniy qarab ish qilamiz desa, shu bir kuni shu 21 fevral kuni telefon qilib o'zi oldiga kelgan. Bu kishi ko'chada yurganda Shokir Musayev, keyin yuring sizni mehmon qilaman deb o'tirg'izib, shu keyin yeb bo'lgandan keyin pul uzatgan. Mana ka xizmat haqingiz, qachon ishni boshlaysiz, qachon video qilamiz deb turgandan keyin ekalari spirtli ichimlik ichgan, keyin tashqariga pul, u aytgan meni pulim yo'q degan. Shokir Musayev nimaga sog'andan keyin pul to'lov qilgandan keyin shu departament xodimlari-yu tuda sudalar kelib yo'q be yo'q endi u hech qanaqa pora yo narsa nima emaski o'tirib rasmga tushirib sharta sharta olib kim yo'llangan nima nimamish Iskandar o'zi ariza yozib berganmish arizasini ham nusxasi manda bor hech qanaqa u 3 sotix yer olib beraman deb yozmagan arizasida hech qanaqangi 3 sotix yer menga olib beradi deb aldash degan joyi yo'q. Faqat muammoli yerimni hal qilib beraman deb meni telefon qilib qo'ymayapti. Shokir Musayev hech qachon unga telefon qilmagan, uni o'zi
izidan yurgan o'zi ataylab kelib iltimos qilib to'lovingizni to'layman, uningizni beraman, men uchun yuguring, vaqtingizni ajrating. Har bir insonda o'zini vaqti bor, nimasiga qarab ishlasa nima bo'ladi, shu narsadan foydalanib mana shunaqangi tuhmat bo'xtonni qilyapti. U xizmat haqqisi uchun mana video qilib chiqarishi, montaj narsasi evaziga olayotgan pulini yer olib beraman deb tuhmat uyushtirib, mana shunaqa hodisa. Yana 211'de ham qo'ygan. Yana 118 uchinchi qismi eng o'ta og'ir retsidiv. U eng katta summa bilan tushgan insonlarga da qo'yiladigan moddani bu Shokir Musayevga qo'yapti. Ataylab endi qo'yvermaslik uchun. Endi shuni taxmin qilasiz, albatta bu zakaz. Zakaz bo'lmasa bo'lmaydi. Значит, mana shu inson, shu Iskandar ismliga yo ikkita nima yoki u insonga momoyingni hal qilib beramiz, hech kim senga teginmaydi, qurilish qilasan deb narsa qo'yilgan, yoki u insonga bosim o'tkazib, tazyiq o'tkazib, erkak kishiga osonda o'tkazish, yoki o'tkazib shuni qilasan, yoki unaqa bo'lasan, yoki seni ham qamalasan degan ikkita narsani o'rtaga qo'ygan bo'lishi endi taxmin, meni shaxsiy fikrim, taxminlarga boryapman. Shunaqa qilib mana shunaqangi holat bo'lgan. Shuning uchun u yer olib beraman yo yerni xalqqa beraman deb hech qanaqangi mashinistvalik narsa bo'lmagan. Bu yolg'on rasmiy munosabat beryapti ichki ishlar, mana shu Qashqadaryo ichki ishlari. Haqiqatga umuman to'g'ri kelmaydi. Ariza bilan narsa umuman boshqacha. Kelib Sirojiddin media o'zi katta yordam qilyaptilar, u kishi o'zlari bosh qosh bo'lib. Endi nasib, yag'ni endi surishamiz inshaalloh, chunki umuman qonun gazit ravishda o'zi uni hibsga olib o'tiribdi. Yana bilmayman qanday bular sun'iy yana ayblov qo'yadi. To'g'risi blogerlarga bugungi kunda haqiqat u prezidentimiz tomonidan yo boshqa tomonidan emas, bular bloger deb qamamayapti-da, firibgarlik qilyapti deb bosvoryapti. Yo firibgarlik, yoki tamagarlik, yoki soxtalashtirdi, yoki mana yana Otabekka o'xshab mana vinmigatilmi Rizo 65 qo'yyapti. Ishqib ssenariyni yaxshi yozishyaptida. Iltimos qilib qolaman, shu Shokir Musayevga bugungi kunda mablag' tomonidan juda hozir qiynalib turibdi. Nimaga deganda, Shokir Musayev to Rossiyada ishlab kelgandan keyin bir 3-4 xonali xomg'ishda uy qilib shu narsani qilgandan keyin pulsiz qolgan, to'g'risi puli yo'q. Chunki oilasiga ham tashlab ketmagan ekan. Televizor endi baraban bilasizlar, uy qurish oson emas. Shunga bir so'm nimasi qolmagan ekan. Agar qo'llaringdan kelsa, agar bir marta mana iltimos qilayapman, umrimda hali hech kimga bu darajalik pul tashlanglar yo narsa qilinglar demaganman. Shu karta nomer qo'ysam, agar qo'llaringdan kelguncha agar yordam qilsalaring, nima desam ekan, bizlar haqiqat uchun mana shu nima uchun kurashayotgan insonlarga bugungi kunda mana ko'ryapsizlar, mansabparastlar, kresloni sevadiganlar, mansabini o'ylab har narsaga qodir insonlar bizga qarshi chiqyapti. Bizlar endi ularga o'xshab gektar gektar yer sotganimiz yo'q, shuning uchun pulimiz yo'q, to'g'risida ularga o'xshagan jami millioner emasmiz. Shuning uchun agar qo'llaringdan kelsa yordam qilsalaring juda yaxshi bo'lar edi. Nima endi birovga laqam qo'yishim yomonu, 5 kishini qamabdi deb eshitdim. Endi nima asoslantirib qamagan, to'g'risi ko'rganim yo'q. Endi nima bo'lgan, nima qo'ygani, endi tartib qoida, qonun qoida bor, bilasizlar o'zlaringga yarasha. Endi nima bo'lsa o'zlari javob beradi. Unisiga man bilmayman.